Assalomu alaykum, YouTube kuzatuvchilar, yaxshimisizlar? Dollar va rubl kursida o'zgarishlar kuzatilyapti. Hozirda 30-may, tungi soat 2 lar atrof Amur vaqti bilan 1000 dollarimiz 89427 rublni ko'rsatyapti. Kichkina raqamlarda ko'tarilish boshlangan. Masalan, hozir O'zbekistonga dollar yubormoqchi bo'lganlar uchun ko'rib o'tamiz. Hozirda 1000 dollarimiz hisoblab ko'rdim, prilojeniyamizda 91878 rublni ko'rsatyapti. Kechagi ko'rsatkichni ko'ramiz. Xo'p, mana bu ko'rsatkichimiz kecha 2 kun oldingi ko'rsatkichlar. 1000 dollarimiz 90691 rublni ko'rsatgan. Hozirda 500-600 rublga qimmatladi. Yana bir prilojeniyani ko'rib o'tamiz. Xo'p, 1000 dollarimiz 91620 rublni ko'rsatyapti. Bu ham kecha 90900 rubl atrofida edi. Hozirda 700 rublga qimmatladi. Bu kichkina raqamlarda ko'tarilish. Yana ko'tarilib ketmaydimi deganlar uchun grafik bo'yicha ham ko'ramiz. Xo'p, grafik bo'yicha mana ko'radigan bo'lsak, kichkina raqamlarda ko'tarildi. Agar shu holatda davom etadigan bo'lsa, yana ko'tarilish ehtimoli bor. Kechagi videoda aytib o'tganman, mayda raqamlarda ko'tarilishi mumkin deganmiz. Hozir mana shu davom etyapti. Hozircha yangiligimiz shulardan iborat. Videoga like bosing, do'stlaringiz bilan ulashib qo'ying. Obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'ying. Hammaga rahmat.